Azizlar, Alo kayfiyatda omon-omon taqdimlarini davom ettiramiz. Navbatdagi suhbat ham bir-biridan qiziqarli bo'lgan, savol va javoblarga boy bo'lishi kutilyapti. Mehmonxonamizga xonanda va bastakor Farrux Kamolov, ularni umr yo'ldoshlari aktrisa Xurshida Arabshoyeva hamda ularning shiringina farzandlari Habibulloh Kamolovni taklif etamiz. Marhamat. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Assalamu alaikum. Xush kelibsiz. Marhamat, o'z o'rningizga kelishingiz mumkin. Xormanglar endi baxtli oilaning. Baxtiyor vakillari. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat, rahmat. Men boshlovchilarni o'rinda o'tirishim kerak, deyaptilar Habibulloh. Habibulloh so'zga boy tarzda tashrif buyurdilar, kirib kelishlaridan oq. Habibulloh, qalay kayfiyatlar? Zordi. Zormi? Zordi. Bu bunaqa degani. Mana zo'r deb qo'y. Yo'q, zo'r. Zo'r endi ko'rinishi mana mandiqi bo'lar ekan, bildinglar hammanglar. Bizga sizning sevgi tarixingiz juda ham qiziq. Bir-biringizni qanday uchratgansiz? Kim birinchi bo'lib sevgi xor qilganmi desam-a? Ha, bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Marhamat, endi tarixga qaytamiz. Taxminan necha yil ortga qaytamiz? Taxminan 5 yil. 5 yil ortga qaytamiz. To'y marosimda tanishganmiz. Bular ashlaytganlar. Men vidush skandalli qilganman. Farrux xonanda bo'lib borganlar u to'yga, siz boshlovchi bo'lib borgansiz. Boshlovchi bo'lib. Keyin nima bo'lgan? Keyin ular birinchi gapirdilar, yaxshimisiz, ijodlaringiz yaxshimi? Ha, rahmat dedim. Ayollarni hurmat qilgan holda. Siz lekin e'tibor qaratganmidingiz ularga o'sha to'y davomida? Endi ungacha ham sizga ko'pchilik yaxshimisiz Xurshida? Endi ijodlaringiz yaxshimi degan-ku? Ko'pchilik oddiy savolga oddiy javob bo'lgan. Farqi bo'lganmi bu murojaatni boshqalardan? Yo'q. Ular hurmat bilan aldayaptilar. Yo'q, shunaqa. Boshlarini chaqib qo'yaptilar. Bu meni anaqamda. Qarashingiz, siz tarafdan qarash. Keyin shunaqa qilib bir haftadan keyin adashmasam Facebookdan yozib qoldilar. O'sha yaxshimisiz, ijodlaringiz yaxshimi? Xuddi o'sha savol takrorlandi. Ha, keyin gaplashib ketdik. Keyin o'zimga o'zim aytaman, nima bu bola menga yozyapti? Keyin uchrashuvga taklif qildi. Men boqdim, rostina boqdim, yo'q edi meni. Keyin endi kim uchrashuvga chaqirsa bormayman-ku. O'zimni oldim albatta. Keyin uchrashuvga taklif qurgan, men yo'q deganman. Ha, demak bu bir necha bor bo'lgan, to'g'rimi? Ha, biz 2 oy davomida Facebookda yozishganmiz. Birinchi uchrashuvimiz menda to'y xizmati chiqqanda uyga borib qo'yaman deganlar. Men yo'q deganman. Keyin aldab sudab qattaligimni bilib olib, men keldim, chiqing deganlar. Endi iloji yo'q, keldilar, endi hurmatsizlik bo'lmasin deb. Shu uyimgacha olib borib qo'ydilar. Endi faqat hurmatsizlik bo'lmasin deb emas. Sizda ham nimadir o'sha moyilliklar bo'lgan. Albatta, albatta. Har holda siz 2 oy Facebookda gaplashgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ularni menga o'sha e'tibori, dunyoqarashlari albatta o'zlariga rom qildi. Ijodlaridan ham, ashulalaridan ham yuborib, ish ko'ringchi, sizning ham fikringiz menga muhim deganlar. O'sha taraf lari o'ziga rom qilgan. Mana endi jarayon davom etib boryapti Farrux. Uylarga olib borib tashlab qo'ydingiz. To'y taklifi kimdan chiqdi? Bundan chiqdi. Xo'sh, qanday bo'ldi keyin? Keyingi bosqichga o'tamiz. Albatta. Izhorlar boshlangandi. Izhorlar, sevgi izhorlari. Lekin bir yil davomida gaplashdik. Bir yil davomida gaplashib, bir-birimizni ko'rib, kuzatib, bilib. Gaplashish boshlaganimizdan keyin, mana bir oydan keyin chiqqan. Men o'zim uzuv taqqanman, o'zim taklif berganman, menga turmushga chiqing deb. Keyin endi bu yildagi o'ylab turib o'sha joyga o'zida rozi bo'lganda, eng qizig'i. Ha, shunaqa. Esingda yo'qmi mashinada?
Это за третьим разом, когда... Какой за третьим разом? Когда я первый раз вот предлагал, вот возле... Ijodkorlar oilasida o'ziga xos nozikliklar bo'ladi. Har holda ular aktrisa, turli xil partnyorlar bilan rol ijro etishiga to'g'ri keladi. Bu vaziyatlarni qanday qabul qilgansiz va qanday kelishuvlar bo'lgan? Ma'lum bir chegaralar qo'yilganmi? Shunga ham to'xtalib o'taylik. Juda ham nozik savol berdingiz. Men o'zi rashchi insonman. Nozik juda ham rashchilar. Men o'zi injiqroq. Ancha. Har doim so'rayman, qaysi serialda tushyapsan? Qaysi spektaklda o'ynayapsan? Kim qanaqa insonlar bilan ishlayapsan? Soat nechagacha degan savollar bu bizning asosiy muammoimiz. To'g'risini aytganda, partnyorlar aziyat chekib qolishmayaptimi, qo'shiladi? Yo'q. Hozircha yo'q. Hozircha yo'q. Endi mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan seriallar ham olayotganlar bor, unaqalar. Unaqalarni tushunmayman. Shunaqa rejissyorlarimiz ham bor ekanda, baxtga qarshi. Endi baribir O'zbekistonda yashaymiz. Bu kabi rollar rad etiladi. Albatta. Rollaringizni uydagilar, qaynota, qaynona, ota-onalar ko'rib kuzatib borishadimi? Oyijon kuzatadilar. Lekin ular juda ham bandlar. Maktabda dars beradilar. Adabiyot o'zbek tilidan. Vaqtlari juda kam. Ular ertalab ketib, kech payt keladilar. Umuman dam olmaydilar. Osha vaqt nimaga ulgursa ko'radilar. Albatta, yaxshi o'ynadingiz, yaxshi fikrlar, qo'llab-quvvatlashadi. Doim ijobiy fikr bildiradilar. Farrux, sirqir ijodkorsiz, xonandasiz, bastakorsiz va ma'lumotlarga qaraganda boshlovchilikda ham o'zingizni sinab ko'rayotgan ekansiz. Sizga konkurentman. DJ'lik ham qildingiz-da. Yo, DJ'likni o'rgandim. Zarar qilmaydi-da har holda. Albatta, yigit kishiga 40 hunar oz deydi. Bir sinab ko'rasizmi? Hozir soch olishni ham o'rganyapman. Bir yigitga 40 hunar oz deganlarni sinab ko'ryaptilar. Ma'lumotlarga qaraganda, xonanda Shahzodaga, xonanda Lolaga musiqa bastalab taqdim etgan ekansiz. Nafaqat ularga, ko'pchiligiga bas. Keling tanishtirib o'ting ijod mahsullari bilan. Karavan guruhiga ancha ashli yozganman, ancha qo'shiq yozib berganman ularga ham. Juda ham yaxshi ijodkorlar. Karina, Alisher aka, Ravshan aka juda ham yaxshi ijodkorlar. Ularga ko'p ashli yozib berganman. Lolaga yozib berganman konsertlariga, Shahzodaga yozib berganman konsertlariga. Endi men xos aytib o'tadigan bo'lsam, zarz show biznesda ham shu bir g'alati bir odat bor. Ashularni sandan sotib olishadi, o'zini nomidan yana boshqa kimgadir sotishadi. Shunaqa tomonlariga juda ham achinaman. Demak, shunday holatlar bo'lgan. Juda ko'p bo'lgan. Juda ko'p bo'lgan. Endi kimligini aytib o'tirmayman. Hit darajasiga yetib borgan qo'shiqlarim bor, xudoga shukr. Demak, sizdan olib o'zlarining nomlaridan boshqa nom ostida chiqarishgan. Endi vaziyatlarga to'xtalib o'tsak, aytaylik, ma'lum bir sababga ko'ra o'zaro arazlashib qoldingiz. Kim ilgariroq so'z ochadi? Kim qanday taktikalarni qo'llab ko'radi? Kimning qanday master klassi bor bizni tomoshabinlarimizga? Yarash usullari borasida. Yarash usullari borasidami? Hazil qilib yarash oladi. Ha, kayfiyatni ko'tarishadi. Kayfiyatimni ko'tarib kulib boraman men kishimda. Shunaqa yarash oladi. Ko'pgina saqlab turmaysiz demak. Yo'q, men o'zimni ko'p saqlamayman. Ko'pgina saqlashi kerak ham yo'q deb o'ylayman. Bitta oila bo'lgandan keyin Siz xafa bo'lib qolsangiz, endi Farrux uddalar ekan. Uni aksichi qanday bo'ladi? Qanday qilib ko'ngillarni olasiz? Vaziyatni yumshatishga hech urinib ko'rganmisiz bu kabi vaziyatlarni? Men hali qo'rqmaganman bilan. Rostda? Yo'q. Qoyil. Qarsak kerak shu joyim. Qarsak. Arzimagan o'sha holatlar bilan arzimagan narsalarni bahona qilib, oilada o'sha tinchlikni buzadiganlar kammi, Rustambek? Buni qarangki, bu vaziyatdan shunday xulosa chiqarishimiz mumkin. Er o'z o'rnini bilsa, ayol o'z o'rnini bilsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Vazifalar o'z o'rnida bajarilsa. Xurshidaxon o'z o'rnida ekanlar buni isbotlab qo'ydilar. Men xafa qilmaganman dedilar-ku. Buni siri nimada aytingchi? Balki men xafa bo'ldim demagandirman. Ha, yo'q. Balki bu mening mahoratimdir deng. Balki meni mahoratimdir. Endi mana Habib studiyamizga kirib keldi. Bu jarayonda unumli foydalanish kerak. Studiyani tark etmasdan turib mikrofonni beramiz endi. Qani birpas gaplashamiz Habib? Qani? Albatta. U yoqda gaplash. Ashli safada gaplashamiz. Masofadan turib yo'q. Hozircha shu yerda. O'tirib gaplashdik. Habibulloh, ismingiz nima? Habib.
Habibullo. Habibullo. Guvohnomada Habib deb yozilgan ekan, to'g'rimi yoki Habibullo? Habibullo. Guvohnomani ham ko'rishni ko'rdingiz. Guvohnomada Habib deb yozilgan. Habib deb yozilgan. O'zimni men qo'yganman, keyin adamli Habibulloh deb o'zgartirganlar. To'ldirib berdim. To'ldirib Habibulloh deb chaqiringlar buni deb. Adamlar shunaqa deydi. Endi qarasam Habib ham noto'g'ri emas, Habibulloh ham noto'g'ri emas. Ikkalasi ham umumlashtirgan holda murojaat qilinyapti, demak. Endi ertaga katta bo'lganda Habib bo'lib ketmasa, qisqartirilmasin degan ma'noda. Yana ham qisqarib. Habibulloh necha yosh? 3 yosh. 3 yosh bo'laman. Bog'chaga borasizmi? Ha. Xo'p deydi. She'r yodlaganmisiz Habibulloh? Ha. Aytib berasizmi? Yo'q, she'r. Ha. Non yopganda mening oyim. Oyam. Mening oyim. Kulcha ishlab kulcha berar doim. Berar doim. To'ldirish kerak ekan, birgalikda yodlabsiz-a. Qarsak bo'lsa shu joyga. Senga qarshi chalishyapti hamma. Rahmat. Mana hozirgi kunda yangi qo'shiqlarni muxlislar e'tiboriga xalqimizga taqdim etib kelyapsiz. Bugun ham Omonomon sahnasida yangi qo'shiq eshitamiz. Albatta. Biz sizni sahnamizga taklif etamiz, qo'shiqdan birgalikda zavqlanamiz, raqsga tushamiz, yanada kayfiyat bilan dasturni davom ettiramiz. Tashakkur sizga. Muhabbatingizga ko'z tegmasin, muhabbat mevalari ko'payaversin. Rahmat. Qani Habib, ularni ham sahnaga chaqiraylik. Habibulloh. Habibulloh, topib kelamiz hozir.